Bullying o'zi nima? Bullying bu qonunchiligimizda yangi zo'ravonlik turi sifatida kirib kelyapti. Bullyingni sodir etayotgan bolaning o'zi bullying qurboni bo'lishi mumkin. Buni aniqlashning aniq usuli bormi? Bolani o'zining tengdoshi masxaralab yakkalatib qo'ymoqda. Kerak bo'lsa kuch ishlatyapti. Zo'ravonlik kamayishi uchun zo'ravonlar yo'qolishi kerakda. Bugun bolalarimiz bilan bog'liq nozik masalani muhokama qilamiz. Bullyingdan hech kim himoyalanmagan, hech qaysi davlatda to'liq yechim berilmagan. Farzandi borlar ekran qarshisidan uzoqlashmang. Bugungi kunda yer yuzida har 4 nafar bolaning biri zo'ravonlikka uchramoqda. Ya'ni ular maktabda, ko'cha-kuyda bullying qurboni bo'lishyapti. Bullying bu odatda bolalarning, o'smirlarning bir-biriga turli shaklda yetkaziladigan emotsional, psixologik, jismoniy va boshqa turdagi ta'siqlardan iborat bo'ladi. Bu odatda ommaviy tus oladi, ya'ni bir bolaga nisbatan uni ana shu bolalar jamiyatidan ajratish, uni diskriminatsiya qilish, yakkalash, unga nisbatan turli ta'ziq harakatlarni tashkil qilishdan iborat bo'ladi. O'smirlarning o'z tengqurlari tomonidan mana shunday masxara qilinishi yoki yakkalab qo'yilishi ularning o'z joniga qasd qilishigacha olib boradi ba'zida. Masalan, yaqinda jamoatchilik faoli Aqida xonim o'zining Facebookdagi sahifasiga shunday mazmundagi post joylagandi. Poytaxtimizning Mirobod tumanidagi maktablarning birida shu yilning bahor oyining boshlarida bo'lgan holat. 8-sinf o'quvchisi bo'lgan o'smir qiz boshqa o'quvchilar va ularning shaykasi o'z sinfdoshi haqida turli haqoratli va bo'xton gaplarni tarqatib, mazah qilib uni psixologik ezib kelgan. Oxir o'smir qiz bunga chidolmay stressda uyiga borib 4-qavatdan o'zini tashlagan. Xayriyatki tirik qolgan, lekin umurtqasi va tos suyagi singan. Qiz zudlik bilan operatsiya qilingan va u 3 oyga to'shakka mixlangan. Qiz sentyabr oyidan esa yana maktabga qaytgan. Lekin anavi beshafqat bolalar u qizni mazah qilib umurtqasi singani, oxirqdan stulda uzoq o'tira olmasligini aytib ustidan kulishgan. Yana bullyingni boshlab yuborishgan. Shu qizcha bilan gaplashganda bildikki, nihoyatda yaxshi qiz, odobli, xulqli, o'zini oldiga katta maqsadlar qo'ygan. Lekin ana shu o'smirlar qizni ta'ziqlarga duchor qilishini oqibatida bolaga qattiq jiddiy zarar yetyapti. O'smirlarning bullying qurboni bo'layotganining asosiy sababi loqaydlik yoki holatga jim ko'z yumishdir. Aqida xonim ham o'z postida aynan mana shu jihatlarni urg'ulagan. U shunday yozadi: "Eng qizig'i, qizning sinf rahbari shu paytgacha holat haqida miq etmagan. Maktab ma'muriyatiga ham noto'g'ri ma'lumotlar berilgan. Bunday holatlar bu maktabda doimiy bo'lib kelayotgan narsa va bunga qarshi hech qanday chora ko'rilmagan, qaytanga berkitilgan." Holatning berkitilishi, unga ko'z yumilishiga sabab esa odatda maktab psixologlarining bunday vaziyatda qanday chora ko'rishni aniq bilmasliklaridir. Afsuski, biz shunday vaziyatni kuzatyapmizki, maktab muassasalaridagi pedagoglarimiz, deylikan shu ma'muriyat ham, maktab direktorlari va boshqa mas'ullar bullying bilan ishlash bo'yicha hali yetarlicha ko'nikmaga, yetarlicha malakaga ega emas. Ya'ni bolalarning orasida yuzaga kelayotgan bunday holatni hamisha ham vaqtida aniqlab, uni oldini olishga yetarlicha choralar hal ko'rilayotgani yo'q. Deylik, ana shu o'smir bolalarni faqat javobgarlikka tortish evaziga zo'ravonlik bilan kurashish imkoniyati yo'q. Aynan shu sababli ham bu kabi holatlarda faqatgina preventiv, ya'ni yuzaga kelishi mumkin bo'lgan vaziyatlarni oldini olish bilan bog'liq tezkor choralar ko'rilishi kerak. Juda ham achinarli holat. Yulduzxon, siz yoshligingizda biror marta bo'lsa ham bullyingga duch kelganmisiz? Aynan o'zim bilan bo'lmagan, u maktabda o'quvchilar orasida sal tortinchoqroq yoki moddiy imkoniyati har xil bo'lgan bolalar tengdoshlari tomonidan kamsitilganini ko'p ko'rganman. Qolaversa, o'zim biz kabi media vakillari tez-tez kiberbullyingga uchrab turamiz. Xayrli oqshom, yaxshilar. Bugun bolalarga nisbatan shafqatsizlik, bullying bo'lganda nima qilish, ular bilan qanday kurashish kerak degan mavzularda mehmonlarimizga gapiring deymiz va bir nechta mana shu kabi hodisalarga misollar aytamiz. Assalomu alaykum. Studiyadagi mehmonlarimizga yuzlansak, siz yoki yaqinlaringiz hayotda biror marta bullyingga uchraganmi? Yoki shaxsan o'zingiz uchragan bo'lsangiz, misollar bilan keltiring. Albatta, har bir inson bolaligida bullyingga uchragan. Yoshligimizda sinfdoshimiz bo'lardi. Yo'q, uchragan u bullyingga uchrayotganini bilmagan bo'lishi ham mumkin bo'ladi. Sinfdoshimiz bo'lardi. Asosan dadasi, otasi tomonidan unga nisbatan ruhiy bosim, ya'ni baqiriq, chaqiriqlar ostida
ko'rganmiz, tarbiyalangan. Keyinchalik bola voyaga yetgandan keyin ota-onasiga nisbatan hurmat emas, nafrat bilan katta bo'lgan. Qaytayapti o'sha. Dunyoga qaytarish bo'lyapti. Bu misol oiladagi zo'ravonlik. Oiladagi zo'ravonlik nisbatan. Bullying aynan o'sha bolalar o'rtasidagi, demak, kamsitish, jismoniy, ruhiy. Qonunchilikda bullyingga qarshi qanday choralar bor? Bormi aniq bullyingga uchrash holati bo'yicha kodekslarda qandaydir normalar? Agar mana bola huquqlari to'g'risidagi konvensiyaga qaraydigan bo'lsak, 19-moddasida davlatlar bolani zo'ravonlikni har qanday shaklda, demak, bu jismoniy, ruhiy, jinsiy g'amxo'rlik ko'rsatmaslik, beparvolik, eksploatatsiya misol juda ham ko'p. Mana shuni taqiqlaydi va shunga qarshi qonuniy, ma'muriy, hattoki o'sha sud tartibida choralar ko'rishga chaqiradi. Bullying bu qonunchiligimizda yangi zo'ravonlik turi sifatida kirib kelyapti va u tasdiqlangandan keyin aynan bullying javobgarligi o'sha qonunchiligimizda, demak, jazo turi sifatida alohida kirib keladi. Qaysi modda u? Jinoyat kodeksida bormi? Yo'q, alohida deyiladi. Boshida bullying masalasi bolalar endi bo'ladi. Hozir lekin chora ko'rib kelamiz. Masalan, 2 ta 6-sinf bola bir-biriga urush, ha, voyaga yetmagan bola urdi bitta sinfdoshini. Uni ota-onasiga O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeks 47-moddasida bor, farzandiga ta'lim tarbiya berish borasidagi majburiyatni bajarmaslik degan. Shu modda bo'yicha. Ha, sababi 18 yoshga to'lmagan bolani o'zimiz chora ko'ra olmaymiz. Bundan tashqari jinoyat kodeksimizda ham bor, masalan, jismoniy zo'ravonlik qilsa, tan jarohati yetkazsa, masalan, 18 yoshga to'lgan shaxs, masalan, uni sud tibbiyot ekspertizasining xulosasiga qarab, masalan, 109, 277-moddalar bor, bezorilik, yo'masa og'ir tan jarohati yetkazish, o'shanaqa statyalar bilan javobgarlikka tortiladi. Yulduzxon, keling bu savolni yurtdoshlarimizga ham berib ko'raylik. Menda unaqa bo'lmagan, lekin o'rtoqlarimda bo'lgan. Achkilanuvdan, achkilik bo'ldi. Keyin salgina to'sti bo'ldi ustidan kulishgan. Selim degan o'rtog'im bo'lgan. Selyotka degan laqab qo'ygan bizga. Shunaqa qizlarimiz sinfdoshlarida bo'lgan bu narsa. Laqabi bilan chaqirardi. Tashqi ko'rinishiga qarab, masalan, meni o'zimni laqabim aytaman, uni hamma endi talabalar ham ertaga ustimdan kulsa kerak. Mirza Terek bo'lgan. Chunki sinfdoshlarimga nisbatan bo'yim sal balarroq bo'lgan. Shundan. Lekin buni men bullying deb olmasam kerak. Chunki hazilona o'rtalar o'rtasida bo'ladigan narsa. Endi yoshlikda hamma sho'x bo'lgan, laqab qo'yish bo'lgan, bir-birimizga laqab qo'yganmiz. Naynolarda to'nka shunga o'xshashlari bo'lganda. Eshitganman, lekin unaqa ahamiyat qilmayman men. Xuddi odam ustidan kulgandek bo'ladi-da bu narsa, shuncha yo'q. O'zimizga yoqqan nomdan chaqirishgan. Men chaqirmayman. Achki taqmasdim. Unaqa achkarik degan anaqalar eshitmaganman. Aha. Nega boshqa o'sha achki taqalarni eshitganmiz, shunaqa deb aytishgan. Qora deyshgan. Masalan, Furqat ismini Funtik deyshardi esimda. Kichi deyshardim. Sinfda deylik, ikkita bir xil ism bo'lsa, o'shalarga nisbatan qaysi desa, palonchi, pistonchi deyilgan. Qurttirdik, qoqa deb har xil ismlar qo'yilardi. Hoz bilishimcha unaqa narsalar yo'q. Endi bo'lmagani ham yaxshi-ku. Endi aslida o'zining ismi bo'lgani yaxshi. Endi yoshlikda biz yoshlik qilganmiz, bilmaganmiz. Ha, laqablar qo'yilgan shu davr maktab davrimizda. Ushrafa deb laqab qo'yishgan. Yo, endi u laqab eng birinchi, eng oddiy misolida bullyingni. Endi mana o'zi boya aytganingizdek, bola doim ham bu bullyingga uchrayotganini o'zi anglamaydi. Ammo o'sha uchraganda ham u o'qituvchisiga yoki ota-onasiga aytmaydi. Qanday anglash mumkin o'zi u bullyingga uchrayotganini? Endi bola bilan ishlaydigan sohalarda har biri mutaxassislari, umuman shu bola tarbiyasi sohasida yoki o'sha bola bilan sog'lig'ini saqlash sohasida ishlaydigan har biri bullying haqida xabardor bo'lish kerak. Bu yerda o'sha organlarni faoliyat muvofiqlashgan bo'lish kerak. Bolani bullyingga uchragan xabarini aniqlash muhim. Bizda hali bunaqa statistikalarimiz ishlab ketgani yo'q. Bizda misol umumiy statistikamizda bor, misol o'sha butun dunyoda maktabda o'qiyotganlarning 6%ga yaqin bullyingga uchraydi. Lekin bu katta sifrani tashkil qiladi va jumladan O'zbekistonda ham
bullying bolalarni ta'lim olishiga jiddiy to'siq bo'yotganligi bor. Chunki biz hali bu bullyingni ro'yxatdan o'tkazmayapmiz. O'sha statistik ma'lumotlarni yig'mayapmiz, oqibatlarini ko'rmayapmiz. Bolani bullyingga uchrayotganligini bilish albatta bu bilim talab qiladi. Mana eng oddiy misol. Ota-onaga aytadigan. Ertalab bola maktabga borishdan bosh tortadi. Yoki borganda kayfiyatsiz. Yoki maktabga borganda oxirgi partada o'tirib, boshini partaga qo'yib uxlab o'tiribdi. Hech narsaga e'tibor bermaydi. Bolalar misol o'yin maydonlariga tushgan, yakkalangan. O'yin maydonlariga ketsa, uni o'yin maydonlarida ko'rmaysiz misol. O'rtoqlarni ishda odamovi bo'lib qoladi. Odamovi bo'ladi. O'sha tez-tez jahli chiqadigan har xil ko'rinishi bo'lishi mumkin. Shu elementlardan bittasini topsangiz, shu bola bilan sekin mana bizda o'sha mutaxassislarimiz, psixologlarimiz suhbat qilib, uni qalbiga kira olish kerak. Bu yerda masalaning yana bir tomoni bor, bolani o'zining tengdoshi masxaralab yakkalatib qo'ymoqda. Kerak bo'lsa, kuch ishlatyapti. Zo'ravonlik kamayishi uchun zo'ravonlar yo'qolishi kerak-da. Bullying ishlatgan bolalar psixikasida qanday muammolar bo'ladi odatda? Aslında bullying, ommaviy zo'ravonlikni amalga oshirayotgan farzandlar, bunday statistika miqyosida olib qaralganda, ijtimoiy xavf guruhiga kiruvchi oila farzandlari ekanligi aniqlangan. Bu nima degani? Maktabda eng bezori, eng to'polonchi bolalar ulg'ayayotgan oilalardagi ota-onalarning o'zlari bolaligida ota-onasidan kaltagib katta bo'lishgan. Va ular uchun bu narsa zo'ravonlik, bullying, tazyiq, tajovuzkorlik emas, balki bu sen uchun kaltakmas bolam, bu o'rnak, bu tarbiya, bu namuna, bu seni yaxshi inson bo'lishing uchun deb singdiriladi. Xuddi shunday. Va ota-onasidan shu narsani bola o'zlashtiryapti, qarayaptiki, zo'ravonlik ko'rsatish bu norma holat. Maktabga boradi, kimdadir o'ziga yoqmaydigan holatni ko'rsatsa, men unga namuna bo'lyapman, men unga o'rnak bo'lyapman, men unga yaxshilik qilyapman deb bu holatni amalga oshiradi. Siz yuqorida aytdingiz, bullyingga uchrayotgan bola o'zi bilmasligi mumkin, lekin shu bilan bir qatorda bullyingni, ya'ni ommaviy zo'ravonlikni sodir etayotgan bolalarni o'zlari ham buni bilmasligi mumkin. Tabiiy holat deb qabul qilinadi. Yana bir sabab, bullyingni amalga oshirishda agressiv kayfiyat yuqori bo'ladi. Agressiyaning ma'nosi faqat hujum, tajovuz emas, balki himoya. Nimaga? Bir vaqtlar o'zi mana shu tajovuzkorlikka uchragan bola yana qayta tajovuzkorlikka duch kelmaslik uchun o'zini himoya qilish maqsadida oldindan buni sodir etadi va bizda shunday qarash aniqlandiki, aslida tasavvur qiling, ikkita bola turibdi, biri kaltaklayapti, ikkinchisi kaltaklanyapti. Bu yerda kim zo'ravonlik qurboni? To'g'ri, jabrdiyda ko'rinib turibdi, lekin aslida zo'ravonlik holatini sodir etayotgan bolaning o'zi haqiqiy zo'ravonlik qurboni ekanligi aniqlangan. Yana bir hamkasbimiz bor, Feruz Muhammadni yaxshi taniysizlar, jurnalist. Uni ham taklif qilgan edik, lekin kela olmadi ayrim sabablarga ko'ra. U nutqidagi kamchiliklari sabab ko'p bora bullyingga duch kelganini o'zi aytadi. Uni hatto shu nuqsoni sabab ishga ham olishmagan ko'p joyga. Lekin fikrlarini bizga bu boradagi fikrlarini video orqali yubordi. Marhamat, ko'ramiz. Aslida butun dunyoda 8 milliard odam bo'ladigan bo'lsa, har birida qaysidir ma'noda qanaqadir bir nuqson bor. Faqat buni bilmaydiganlar va bilmasdan turib shu boshqalarni nuqsonli deb ayblaydiganlar bor. Har qanday holatda ham baribir og'riqli bo'ladi. Hech qachon kimgadir nisbatan tanqidsiz boshlanmaydi. Ayniqsa o'sha nuqsoni, o'sha ishiga eng asqotadigan holat bo'ladigan bo'lsa, busiz iloji yo'q. Intervyumda qahramonimga nisbatan menga ko'proq komment yozilgan, bu ham haqoratlar. Hattoki telefon qilib aytganlar bo'lgan, "Sen intervyu qilma" deb. Bu jarayon oson bo'lmagan. O'ylaymanki, o'sha paytda balkim aniq belgilab qo'ygan maqsadim bo'lmaganda bu narsadan taslim bo'lardim. Ko'p taslim bo'lganman o'zim. Qo'l ko'targan ha bo'ldi, bu meniki emas degan holatlarim juda ko'p bo'lgan. Nafaqat umuman begona odamlar, balkim yaqinlarim, jigarlarim, juda bir ko'nglimga yaqin insonlar ham bu narsani aytgan. Balkim shartmasdir, kerak emasdir, senga aynan intervyu olish, mediaga chiqish, efirga chiqish deyishgan. Oxirgi 2-3 yil ichida juda ham ko'p kechirim so'rab yozishlar menga ko'payib ketdi, juda ham ko'plar. Hatto yaqinda bir holat bo'ldi. Endi bunaqa holat ko'p bo'lgan. Feruzbek, men sizga bir paytlar shu yomon komment yozganman sizga nisbatan. Buni qarangki, farzandim aynan shunaqa nuqson bilan dunyoga keldi. Meni Alloh uchun kechiring va farzandimni duo qilib qo'ying deb yozdilar. Endi men nima demoqchiman? Juda ham ko'p dunyodagi
juda katta bir tarixiy vaziyatlarni hal qiladigan tarixiy shaxslarni ko'rinadigan nuqsonlari bo'lgan. Bugungi kunda dunyoda juda ham ko'p mashhur insonlarni nuqsonlari bor qanaqadir. Shunchaki parvo qilmaslik kerak, o'tish kerak va men hammaga insof so'rab qolgan bo'lardim. Bolalar buni qanaqa yengish kerak? Ochig'ini aytaman, har qanday yengish jarayoni kurash bilan o'tadi bu jarayonda. Ya'niki haqoratlar bo'ladi, kamsitishlar bo'ladi, ajratib qo'yishlar bo'lishi mumkin. Bu bo'ladi. Busiz iloji yo'q. Men ko'rmagan, men yuzlab shu paytgacha turli xil bir nuqsoni bor insonlar bilan suhbatda bo'lganman, o'zim ko'rsatuvlar tayyorlaganman va bilganmanki, birortasi shunchaki o'tmagan. Yon atrofdagilar albatta, albatta bu narsani, ya'niki o'zini kamchiligini yuzga solishgan. Faqat bu jarayonda shundan yengilmasdan o'tish kerak. Parvo qilmaslik kerak. O'zi yaxshi ko'rgan ishini astoydil vijdonan qilish kerak. Endi mana hozir Feruz Muhammad aytib berdilar, ular o'z o'rnini topib keta olibdi-da. Shu bullingga uchragan bo'lsa ham, lekin aksariyat bullingga uchragan bolalarni keyinchalik taqdiri yaxshi emas, to'g'rimi? Bu har bir holatiga ta'sir qiladi uni. Aha. Nima demoqchi edingiz? Bunaqa huquqbuzarliklarni oldini olish uchun boya nosog'lom oilalarda tarbiyalanayotgan bolalarni ota-onasi bilan ham shug'ullanamiz biz. Ichki ishlarda masalan, profilaktik hisobga olinib, spirtli ichimlikka ruju qo'ygan, yo'lmasa nosog'lom, muntazam janjallashuvchi oilalar bilan profilaktik suhbatlar o'tkazib, bolalarni ham to'garaklarga jalb qilish, o'sha dars mashg'ulotlari imkon boricha ana qoldirmaslik bo'yicha ham chora-tadbirlar belgilanyapti bo'yicha. Hozir ta'lim, ijtimoiy himoya, qonunchilik tizimlarida o'zgarishlar ko'p. Studiyada mas'ullarimiz, bolalar ombudsmandan vakillar bor. Sizlarga bullinglar haqida murojaat bo'ladimi? Uni qanday o'rganib hal etasizlar odatda? Bizda mana shu har 5 yilda bola huquqlari to'g'risidagi konvensiyani bajarishi bo'yicha biz mas'ul qo'mitaga o'zimizni hisobotimizni beramiz O'zbekistondagi vaziyat va shu vaziyat hisobot 22 yilda berilgan va bizga tavsiya berilgan. Bizda bolalarimizni zo'ravonlikdan himoya qilish uchun hali yetarlicha mexanizmlarimiz yo'qligini. Mana qonunlar qabul qilindi, to'g'rimi? Javobgarliklar belgilandi. Lekin biz kamida 5 yilga yoki kamida 10 yilga mo'ljallangan strategiyamiz bormi? Dasturimiz bormi bullingga qarshi kurash bo'yicha? Misol boya ham aytdik, shu soha vakillarini biz o'qitishimiz kerak, ishlash turgachimiz kerak. Olingan xabarni analiz qilishimiz kerak. Shunaqa misol bizda qonunlarimizda yozilgan, bolani buzilayotgan huquqini ko'rgan birinchi shaxs bolani huquqlarini himoya qilish kerak. Agar u uni himoya qilish qo'lidan kelmaydigan bo'lsa, demak vakolatli organga o'tkazish kerak. Mana shu yerda hozir mana muvofiqlashtiruvchi organ sifatida deylik maktab, ha? Maktab, maktabgacha ta'lim vazirligini o'sha tuzilmasidagi barcha. Ikkinchi, sog'liqni saqlash. Uchinchisi ichki ishlar, prokuratura, bolalar ombudsmani, bandlik, kambag'allikni qisqartirish va bandlik munosabatlari. Umuman bu yerda kompleks yondashuv kerak bo'ladi. Mana o'sha yerda o'sha ona o'qituvchiga boryapti yordam so'rab. Lekin o'qituvchi keling bu masalani ochmaylik, bu masala umuman boshqa masala. Yoshlar o'rtasida bo'ladi-ku, kimda bo'lmagan. Maktab misolini o'ylayapti. Noto'g'ri-da mana shu noto'g'ri. Masalani yopishga harakat qilyapti. Ona xavotirda. Bir marta sodir bo'ldi. Ikkinchi marta sodir bo'lsa-chi? Qutqarib qola olmasam-chi degan. Unda xavotir bor. Shuning uchun bunga biz o'ylaymiz, albatta yondashuvimizni o'zgartirishimiz kerak. Bilimimizni o'zgartirishimiz kerak. Keyin yana mana bitta qat'iy o'sha bola huquqlari to'g'risidagi konvensiyada belgilangan bolaga ta'lim berishda nimalarga ahamiyat berish kerak? Bolalarimizga ta'lim berayotgan paytda qadriyatlarimiz, urf-odatlarimiz, bag'ri kenglik, toqatsizlikka qarshi kurashishimiz. Mana shularni bolalarimizni mana shu yo'nalishda tarbiyalash bizga tavsiya qilingan va biz shu yo'ldamiz. Lekin ba'zan o'zimiz kattalar bolalarga toqatsizlikni uyg'otib beramiz. Ba'zan o'zimiz boshlab beramiz. O'zimiz o'sha diskriminatsiyani o'sha nima deydi? Birinchi boshlab beradigani o'zimiz bo'lib qolamiz. Misollar bilan. Mana bola bilan ketyapti. Qo'shnisi o'tib ketyapti misol, hassaga tayanib. Voy, cho'loqni qaratib qo'yasiz.
Doğru mu? Aytadı. Ha uyuyorsun. Ona da kara tilanchilik qotirdi deydi misol. Bu qilmayapti, u ko'chada nimadir misol tirikchilikni qilayotgandir. Juda ko'p bunaqa. Demoqchiman, u bolasini mayli farishtaday ko'rish mumkin, lekin bolasini oldida boshqani u kamsitayapti. Kamsitayapti. U ko'rib o'rganadi. Yoki to'g'ridan-to'g'ri bo'y aytayapmiz. Bolalar o'zini ota-onalaridan kaltak yeyishi, qo'pol gap eshitishi bu da tarbiyani bir uslubiga o'xshatib, uni ongiga singdirib qo'yamiz. Bu ham noto'g'ri. Misol aytamiz, Toshkent shahrida o'sgan oila hayotiy zarurat tufayli viloyatga ko'chib o'tdi. Yaxshi, misol do'stona munosabatda ona bola, qizi ham yaxshi, tarbiyali, o'qimishli, misol hamma narsasi ideal, maktabga bordi. Lekin u endi u sinfdoshlarga yoqmadi. Hech narsa yo'q boshqa. Chiroyli, tarbiyali, odobli birinchi planga o'tib qoldi, qolganlar boshqa planga tushib qolishdi. Birdaniga oldin kamsitishlar, boshqa masalalar, shonini, o'sha qadr-qimmatini sindirib tashlash. Kim qilyapti buni? Sinfdoshlari, o'g'il qizlar to'rttasi. Urushyapti oldin. Keyin ko'chaga olib chiqib urushyapti uni. Yetalab, odamlarni ko'zini oldida. Katta ko'chada. Hech kim e'tibor bergani yo'q. Bechirona maktabga boryapti. Maktab yo'q, tinchlaning, bu bo'ladi. Yarashib ketishadi, yo'q. Oxir bizgacha keldi. Qiz o'zi umuman uni ruhiyati parchalanib ketdi. U ertaga o'zini albatta bir narsa qilib qo'yish ehtimoldan xoli emas. Shuning uchun erta aralashuv va erta ko'mak. Chunki u bola uchun u yengil muammo emas. Bu muammo qarshida o'zini butunlay yo'qotadi. Har bir tumanda bolalar masalalari bo'yicha tuman komissiyasi bor, shakllantirilgan. Har bir o'sha tumandagi rahbarlar o'sha komissiya a'zosi. Har bir masalani ko'rayotganimizda shunaqa vaziyatlar bo'lyaptiki, ota-onalar bolasiga ta'lim berish maqsadida bolasiga jabr qilib qo'yotganlar bor. Ya'ni nima degani bu? Ya'ni bolasi til o'rgansa, til o'rganishsin u deb turib, chet elga borib, tanimagan odamlarni qo'liga tashlab kelyapti. Va u insonlar unga nisbatan zo'ravonlik qilgan, ya'ni bitta masala ko'rdikki, bola o'zini qobiga o'ralgan, gapirmaydi, tanasida har xil tayoq zarbalari bor, ko'kargan. Olib kelyapti, endi ko'ryapmiz, bolani ta'limga javob qilsak, u qoplamayapti. Shu vaziyatda bitta bizda narsa bo'ladiki, agarda bolani ta'lim tarbiyasi ishtirok etmagan sababli 47-modda ma'muriy javobga qo'llasak, ota-ona bilan bolaning o'rtasida yana sovuqchilik tushib qoladi. O'sha joylarini ham davlatimiz to'siyapti qonunlar asosida, lekin ota-onalar bolasiga yaxshilik qilaman deb kimdir zo'ravonlarni qo'liga tashlab kelib qolyapti. Endi misol oqibatlari haqida gapiradigan bo'lsak, mana rivojlangan mamlakatlar deylik, mana Amerika. Eng rivojlangan misol bullying Amerikadan. Biz misol o'rganganimizda ham Amerika tajribasini o'rganganmiz va ularda juda yaxshi tajriba shakllangan. Bullying o'zini iqtisodiy zararlarini beradi davlatga. Misol bullyingni oldini olish, bullyingga uchraganlar bilan qanday ishlash kerak? Misol mana davlat aytayapti. Biz bolani zo'ravonlikdan har qanday shaklda himoya qilamiz. Va xizmatlar, ijtimoiy xizmatlar, mana sog'liqni saqlash xizmatlari, ta'lim xizmatlari, mana bular anaqa o'sha pedagogdan eta psixologik xizmatlar, mana ichki ishlar misol. Bu xizmatlar bolaga taklif qilinadi. Bola misol bullyingga uchragan bolani bir pasda endi olib chiqib keta olmaymiz uni. Uni endi singan, buzilgan ruhiyatini tiklash uchun juda katta resurs kerak bo'ladi. Mana bu yoq aytdi, o'sha belgilardan paydo bo'ladi. Belgilarni sekin-sekin bartaraf qilib, bolani ruhiyatini shunga moslashtirib va organlar muvofiq ishlamasa, buni yakka holatda bu natijaga erishib bo'lmaydi. Buni hozir biz tizimni ishlatishimiz kerak. Bizda oddiy mana statistika qarashimiz kerak. 6,5 million maktab o'quvchimiz bor. 10 mingdan ziyod maktablarimiz bor. Va bu maktablarga mana bizda har yili 1 million tug'ilish bo'lyapti. O'lim ko'rsatkichimiz 3,5 promilli deylik, 700 mingga yaqin ko'payamiz. Bu tizimlarda hammasiga bosim kuchayapti. Bitta bu bosimga yuklama. Yuklama oshib ketyapti. Bu yuklamalarni biz ko'tara olamizmi? Biz bunga tayyormizmi? Buni bizga resurslarimiz yetadimi? Misol o'sha
mana o'qituvchilarimiz yoki o'sha vrachlarimiz yoki mana ichki ishlar xodimlari, mana hozir ichki ishlarda ham bu bilan ancha shug'ullanishdi. Hozir mana Milliy gvardiya shug'ullanyapti, to'g'rimi? 2000 psixolog. Bular qanchalik bular samarali kirib boradi hozir? Bizga davlat pozitsiyasidan tashqari jamiyatimiz o'zi nima bera oladi? Jamiyatimiz bunga qanday yondashadi? Jamiyatda misol men ota bo'lsam, bu yo'q ona bo'lsa, bola meniki bo'lsa, shu bolaga men mas'ulman, shuni mas'uliyati menda deydigan ota-onalar shakllantirishimiz kerakmi? Birinchi navbatda bullingni jabr ko'rgan bolani ota-ona yoki ta'lim muassasasidagi o'qituvchilar yolg'izlatmasligi kerak. Bolani ishonchiga kirish kerak. Sen yolg'iz emassan, men senga ko'maklashaman, men senga yordam bera olaman degandan keyin bola ochiladi. Bu degani bolani aynan borib boshqa bolani urishish emas, balkim u bola bilan ham, o'sha zo'ravonlik o'tkazgan bola bilan ham sen yomon degan holat emas, sening xatti-harakating shu ahvolga olib keldi degan narsani tushuntira bera olish kerak. Uni omma, sinfdoshlar oldida emas, balkim yolg'iz-yolg'iz. Shundagina jabrlanuvchi biladi, u yolg'iz emasligini. Uni ko'maklashayapti, unga yordam berishayapti, uni himoya qilishayapti. Jabrlanuvchi ham meni jazolamashi jazolar emas ekan. Men harakatim faqat baho berilyapti deb o'sha o'zini o'zgarishi natijasida boshqalarni ham o'ziga nisbatan fikrini o'zgartira oladi. Shuningdek, bullingga uchragan bolani asosiy belgisi kamsitirish natijasida ularda o'ziga bo'lgan ichki baho, ya'ni samooценка tushib ketadi. Bu narsa ko'tarilish kerak bo'ladi. Ko'tarish uchun nima qilish kerak? Ota-onalar mutaxassislar bilan ishlash jarayonida bolani tanqid qilishdan tiyilish birinchi navbatda va bola amalga oshira olmagan yoki xato xatti-harakatlari uchun jazo emas, imkon berish. Uchinchisi, har qanday bolani ham kamchilik ham yutuq taraflari bo'ladi. Yutuq taraflarni ko'proq e'tirof etish kerak bo'ladi. Buning natijasida bolani o'ziga bo'lgan bahosi orta boshlaydi. Yana o'qib qoldim yaqinda, xabarlarda aytilishicha bullingga uchragan bolalarga himoya orderi berilar ekan. Bu qanday amalga oshiriladi? Albatta, men bu bolalarni zo'ravonlikni har qanday shakllardan himoya qilish to'g'risida qonun loyihasini ishlab chiqqanmiz. Bolalar ombudsmani, ijtimoiy himoya milliy agentligi, Adliya vazirligi va Ichki ishlar vazirligi hamkorlikda ishlab chiqilgan qonun loyihasi Senat tomonidan ma'qullandi, yaqin kunlarda qabul qilinadi. Mazkur qonun loyihasida bolalarimizga nisbatan himoya order berish mexanizmi ham yoritilgan. Ya'ni himoya orderlari hududiy profilaktik inspektorlarimiz tomonidan bir oygacha bo'lgan muddatda rasmiylashtirib berilib, agar zo'ravonlik holatlari davom etayotgan bo'lsa, jinoiy ishlar bo'yicha shahar tuman sudlari tomonidan 1 yil muddatgacha uzaytirib beriladi. Bunday tartibi qanday bo'ladi? Ha, muntazam. Qanday himoya qilinadi? U qanday ko'rsatiladi unga himoya xizmati? Ta'zib yoki ya'ni yonida doimta xodim yuradimi? Qaysi ko'rinishda bo'ladi bu himoya? Yo'q. Yoniga yaqinlashmaydi o'sha bullingni amalga oshirgan. Ha, o'zini tartibi bor, mexanizmlari bor, qonun loyihasi bo'yicha o'sha ta'zib o'tkazuvchini jabrlanuvchiga nisbatan cheklab qo'yadi. Xatti-harakatini, muloqotini. Qancha muddatga? 1 oygami? 1 oygacha dastlabki, agar bu holat davom etayotgan bo'lsa, 1 yil muddatga uzaytirilishi mumkin. Uni kim nazorat qiladi? Profilaktik inspektor. Hududiy maktabda. Qanday qilib cheklash mumkin? Maktabda bir sinfda o'qisa-chi? U Milliy gvardiya xodimi bo'ladi. Bu aynan u funksiyani u bajaradi. Nusxasi jabrlanuvchiga, yana bir nusxasi karishokdi. Yo'q, ular bir sinfda o'qiyveradimi? Masalan, bola sinfda, sinfdoshlari orasida bullying qilindi. Ya'ni sinfdoshlari tomonidan. Yo'q. Uni maktabda ichki imkoniyatlardan keyin boshqa sinfga ham agar o'tkazish chorasini ko'rsak bo'ladi, uni masalan. U yana bir stress holati emasmi? Bu oxirgi ehtimol sifatida, oxirgi chora sifatida o'tkaziladi boshqa sinfga, lekin ungacha keng qamrovli targ'ibot ishlari amalga oshiriladi. O'sha maktab psixologlari, Milliy gvardiyaning inspektor psixologlari tomonidan, bizning hududiy ichki ishlar organlarining xodimlari tomonidan keng qamrovli targ'ibot profilaktik chora tadbirlari amalga oshirilib, o'sha bullying holatlari bartaraf etiladi. Bu yerda mana bolani biz huquqlarini o'qitdi deb ko'p aytamiz, o'qitinglar desak, ba'zan savol berib qolishadi. Faqat huquqini o'qitasizlar, bola faqat o'zini huquqini talab qilyapti, lekin majburiyatlarini bajarmayapti. Yo'q, oldin uni huquqlarini o'rgataylik. Va shu doirasida biz uni majburiyatini ham tushuntirib qo'yamiz. Huquq o'zi nima? Huquq ikkinchi inson huquqi boshlanadigan joyda to'xtaydi degan. To'xtash kerak. Bizning bolalarimiz uni bilish kerakmi?
Demek hazır onu hukuku, bana hukukun başlarına etken peyde tuhtaşlıgını. Ve bu için cevapgarlık varlıgını. Doğru mu? Ve uzlarını orasından uşa bir de yani bana değilim bana kamalak taşkilatları var, liderleri var. Onlara bu arada cüzü çukur çünçe geyge. Bula kiriş gerek. Demokçu ben ki uşa balalarımızdı. Ongini, hukukunu, şuurunu tozalashimiz kerak. Mumkin emasligi. Bu ham o'ziga o'xshagan inson ekanligi, ertaga shuning oqibatda o'zi ham javobgar bo'lib qolishi mumkinligini tushunish kerak. Suhbatimiz faqat O'zbekistondagi holatlar haqida bo'lyapti. Keling, xorij haqida ham gaplashsak, afsuski, rivojlangan davlatlarda ham ta'ziqlar, bullinglar bilan bog'liq voqealar, mojarolar bo'lib turadi. Hamkasbim Umid Pirboyev lavhasida ko'ramiz. Bullying bu tushuncha siz uchun yangilik bo'lishi mumkin, ammo har kuni shunday voqealarga guvoh bo'lasiz yoki ijtimoiy tarmoqlarda kuzatishingiz mumkin. Bullying bu birovlarning ustidan kulish, mazaq qilish orqali ruhiy jarohat yetkazishdir. Bunday holatlar ayniqsa o'smirlik yoshida juda yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin. Avstraliyada bullying tufayli o'z joniga qasd qilgan qizning ota-onasi qizini mazaq qilganlarni uning dafn marosimiga ham taklif qilgan. Voqeada 14 yoshli Emi o'z joniga qasd qiladi. Buning sababi Emi internet tarmog'ida bullyingga uchragan. Marhumning otasi internet tarmog'i orqali qiziga bosim uyushtirganlarni dafn marosimiga taklif qildi. Bu bilan u trollar uning qizining hayotini zaharlab oilasiga qanday kulfat keltirganini ko'rsatmoqchi bo'lgan. Shuningdek, u hamma joyda ham har doim bullyingga qarshi kurashishga chaqirgan. Hattoki bullying ortidan Buyuk Britaniya bosh vaziri o'rinbosari ham iste'foga chiqqan. Dominic Raab mustaqil tergov tomonidan tasdiqlangan nomaqbul xatti-harakatlari va ikki zo'ravonlik epizodlari haqidagi da'volar ortidan ishini tashlab ketgan. Vazir o'rinbosarining ta'kidlashicha, unga qo'yilgan 8 ta ayblovdan faqat 2 tasi qonuniy deb topilgan. Vazirga nisbatan birinchi bullying bo'yicha ayblovlar 2022 yil noyabrida paydo bo'lgan. Raabning sobiq xodimlaridan biri vazir qo'rquv madaniyatini yaratganini aytgan. Raab ayblovlarni rad etdi va tergov o'tkazishni talab qildi. Britaniya matbuotiga ko'ra, kamida 24 kishiga tegishli jami 8 ta shikoyat kelib tushgan. U harakatlar natijasida jabr ko'rganlardan hattoki uzr ham so'ragan. Buyuk Britaniya sobiq bosh vaziri Rishi Sunak esa o'z maktubida Raabning iste'fosini chuqur afsus bilan qabul qilganini aytgan. Yana bir bullyingdan aziyat chekkan mashhur inson bu Tom Cruise. Uning otasi harbiy bo'lganligi sababli oila har doim uylarini almashtirishgan. Shu sababli yangi joylarga moslashish oson bo'lmagan. Uning doimiy ravishda yangi maktablarga ko'chib yurishi uni sinfdoshlariga nisbatan ko'proq shonga aylantirgan. Bu ham mayli, qahramonimiz o'zining jismoniy holatini masxara qilganlar bilan hattoki maktabda bir necha bor mushtlashgan. Uning kichik jussasi va yomon tushlari tufayli maktabdoshlari har doim uning ustidan kulishgan. Shuningdek, u disleksiya, ya'ni o'qish, yozish va harflarni tanib olishda qiyinchilik tug'diradigan nevrologik kasallik bilan ham kurashgan. Sinfdoshlari esa uning bu muammosini ham chetlab o'tishmagan. Ammo Cruise'ning bolaligida duch kelgan bu tahqir va zo'ravonliklar uni kuchliroq bo'lishga undagan va hozirda u bu tajribalarni yengib o'tgan inson sifatida tanilgan. Mana biz Toshkent shahrini agar tahlil qiladigan bo'lsak, ko'p bullyingga uchragan bolalar nima sababdan uchrayotgan ekan? O'sha boya aytganingizdek, viloyatdan kelib, bu yerda yashayotgan ota-onalarning farzandlari va ikkinchi sabab o'sha moddiy imkoniyati biroz cheklangan, ijtimoiy holati pastroq bolalar, demak, shunaqa bullyingga uchrayotgan ekan. Buni tizimli muammo ham deyish mumkin-da. Bu qanday ishlar amalga oshirilyapti? Masalan, o'sha maktablardagi o'sha siz aytayotgan psixologlar shtati yetarlimi o'zi? Shuncha 6 milliondan ortiq bola bor dedingiz. Ularga qanchadan psixolog to'g'ri kelyapti? Maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi huzurida Respublika tashxis markazi faoliyat olib boradi. Mazkur markaz tomonidan maktab psixologlari faoliyati respublika miqyosida nazoratga olinadi, ish reja ishlab chiqiladi. Hozirda ta'lim muassasalarida 1,5 ming nafar o'quvchiga bitta psixolog ishlati to'g'ri kelyapti. Bu juda kam. Bu so'nggi chiqqan qarorga ko'ra xuddi shunday holat amalga oshiriladi va psixologlarimiz yerda psixologik xizmat yo'nalishi bo'yicha o'sha butun sonli maktab o'quvchilarida psixologik diagnostika, psixologik reaksiya, ota-onalar va pedagoglar bilan ishlash yo'nalishlarida faoliyat olib borishadi. Vazifalari ko'p. Vazifalari shunaqa. Bitta psixologga 1,5 mingta bola to'g'ri kelyapti. Bu yerda faqat bullyingga uchragan bolalar bilan shug'ullanishdan tashqari ham vazifalarni aytyapsiz-da hozir. Qanday qilib ulguradi psixolog? Xuddi shu sababli hozir bir nechta muammoni bitta metodika orqali aniqlash imkoniyatini yaratishga harakat qildik. Shu sababli yangi o'quv yilida shaxs xususiyatlarini o'rganish so'rovnomasini sentyabr oyida o'tkazishdi. Bu so'rovnoma orqali 4 ta xavf guruhiga kiradigan o'quvchilar aniqlanadi. Ya'ni bitta so'rovnomani o'tkazish orqali huquqbuzarlik, agressiv xulq
odat-atvor, o'z-o'ziga zarar yetkazish va addiksiya, ya'ni qaramlik holatlarini aniqlash imkoniyati bo'ladi. Ularni guruhlarga ajratib olinadi. Guruhlarga ajratgandan so'ng 4 ta xavf guruhi bo'yicha korreksion guruhlarga biriktiriladi, lekin bu haqda na o'quvchilar va kerak bo'lsa maktab pedagogik jamoasi ham xabar topmasi kerak. Bundan faqat psixologning o'zi xabar topgan holatda ehtiyotkorlik bilan amalga oshiradi va xavf guruhiga kirgan o'quvchilar bilan 4 ta korreksion dasturlar asosida oktyabr oyidan boshlab o'quv yilini yakuniga qadar jarayonlar amalga oshiriladi. To'g'ri aytdingiz, psixologni o'zini zimmasiga bu holatni amalga oshirish og'irlik qiladi. Shu sababli ularning ish rejasida mas'ul xodimlar degan joyda sinf rahbari, ma'naviy ma'rifat ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari, inspektor psixologlar, fan o'qituvchilari biriktiriladi. Endi ko'rsatuv yakunida men mehmonlarimizni bir masalada maslahat berishlarini istar edim. Bolalarimiz, farzandlarimiz tengdoshlari tomonidan yoki ota-onalari tomonidan bullingga uchramasligi, bu holatning oldini olish uchun nimalar qilishimiz kerak? Yaxshi takliflar bo'ldi, o'sha uni rag'batlantirishimiz yoki imkoniyat berishimiz kerak, targ'ibotni kuchaytirishimiz kerak, qonunchilikda takomillashtirish ishlarini o'sha oiladagi sog'lom muhitni shakllantirish kerak avvalo. Choralar qat'iyligini ta'minlashda menimcha ozgina qiladigan ishlarimiz bor, to'g'rimi? Bizda asosiy masala mana hozir qonun qabul bo'ladi va qonunni amalga oshirish uchun mexanizmlar baribir bizga kerak bo'ladi. Biz hozir mana shu mas'ul davlat organlari nodavlat notijorat tashkilotlari ishtirokida ham hozir chora tadbir belgilab olishimiz kerak. Aniq manzilli bu. Kimlarni o'qitamiz? Kimlarni targ'ibotga jalb qilamiz misol uchun? Kimlarni o'sha bullying bilan qanday munosabatda bo'ladi, qanday yordam beradi? Buni hozir tizim ishlab ketish kerak va eng asosiy masala bu faqat bullying haqida ham emas. Bolaga nisbatan zo'ravonlik butun o'sha jamiyatimizda toqatsizlik bo'lish kerak. Bolaga zo'ravonlik otasi tomonidan bo'ladimi? Ha, yuqori bo'lish kerak. Onasi tomonidan bo'ladimi? Va xabardorlik kuchli bo'lish kerak. Bolani eshitishimiz kerak. Bolani hech qachon ignor qilmasligimiz kerak. Albatta uni eshitib, tinglab va bizda o'sha hozir mana bu bor ijtimoiy himoya milliy agentligida. Mana shunday holatga guvoh bo'lsak, telefon raqamlari, 4 talik misol raqamlar. Erta bu raqam bu xizmatlarni ham biz takomillashtirishimiz kerak. Bu xizmatlar boshqa organlar bilan integratsiya bo'lib tezroq ishlash kerak, samarali ishlash kerak. Tahlillar. Biz ham buni mana boshqa davlatlarda borganini ko'rganmiz. Qo'ng'iroq keladi. U masalan anonimdir yoki ochiqdir murojaat keladi. Hamma ulangan turibdi. Prokuratura, ichki ishlar, ta'lim, biz turimiz misol. O'sha yerda o'zidan uni so'zlaridan tahlil boshlanadi. Unga psixologik yordam kerak. Unga ijtimoiy yordam kerak, unga iqtisodiy yordam kerak, unga ichki ishlar tomonidan huquqiy yordam kerak. Hammasi baholanadi. Bizda hozir mana shu xizmatlarimiz shakllangan bo'lish kerak. Biz buni hozir amalga oshirishni jadallashtirib va takomillashtirmasak, biz bu muammo jamiyatdan hech qachon ketmaydi. Aytayapmiz. Rivojlangan davlatda ham, boy bo'lgan davlatda ham, kambag'al bo'lgan davlatda ham bo'ladi. Lekin biz bunga samarali kurashish, samarali qarshi o'zimizni uslublarimiz, o'sha bolalarimizni sog'lom hayotga qaytarish bo'yicha samarali mexanizmlarimizni hozirdan kamida 5 yil, kamida 10 yilga mo'ljallab dasturlarimizni rejalashtirish kerak. Albatta bu o'sha iqtisodiy tarafdan mablag' bilan bog'liq tomonlari bor. Lekin buni yilma-yil. Hali biz prognozlari undan katta zarar keltiradi. Biz hali bugun bilmaymiz buni. Kamroq xarajatni o'ylaydigan bo'lsak, biz hali maktablarimizda qanchalik bullying bo'lyapti va qanchalik uni oqibatlari, qanchalik zarar bo'lyapti, hali biz uni oxirigacha tahlil qilganimiz yo'q. Bizga buni tahlil qiladigan, buni aniqlaydigan, buni hammasini nima desam o'sha oqibatigacha hisob kitob qiladigan bizni o'zimizni qo'limizda ko'rsatkichlar turish kerak har birimizni. Faqat bitta masalaki ota-ona unutmaslik kerak, meni farzandimdan boshqa bolalar ham bor. Ularni huquqi, haqqini poymol qilmasligi kerak. Meni farzandim degan ruhda tarbiyalasak, unda eng o'rtadagi oltin koni shu bo'ladi. Avvalo o'zini tarbiya qilish kerakda u ota-ona. Endi men murojaat qilsam oshkor bo'lib ketadi. Meni kafolatlanadimi meni anonimligim degan
bu ikkilanış bu ham juda ham muhim savolda. Ko'pchilik mana shu savol tufayli murojaat qilishdan. Siz javob bering shunga. Bizda ichki ishlar organlar tizimida hozir 2 yildan beri ishonch telefoni ishlayapti. 1259 1286 qisqa raqamlar. Hech qanaqa murojaat qilgan shaxslarni shaxsiga oydinlik kiritilmaydi, sir saqlanadi hammasi. Bundan tashqari 102 xizmatlarimiz ishlayapti. O'sha 1286 1259 telefon raqamlariga telefon qilganda zudlik bilan hal qiladigan narsani shunday elektron tizim qilganmiz. Hozir birdaniga o'sha tumanni navbatchilik qismiga bog'lab beradi. Birdaniga bog'lab beradi. Agar ta'zir zo'ravonlik holati o'sha vaqtda sodir etilayotgan bo'lsa, tezkor tergov guruhi joyida chiqib ketadi o'sha holatga. Yo murojaat qilgandan keyin u yaxshi hammasi ishlaydi. Murojaat qilgancha bo'lgan jarayon bu bizda. Hozirgi kunda unda bolaning ishtiroki bor chunki. Ijtimoiy himoya milliy agentligi tomonidan mahallalarda ijtimoiy xodimlar tashkil qilingan. Ota-onalarga mana shu fursatdan foydalanib aytardimki, bizda o'zbek mentaliteti bor, ya'ni oiladan olib chiqib aytsam uyat bo'ladi. Ya'ni bolamni qandaydir nuqsonni eshitsa xalqqa taqib ketadi degan narsa bor-da. O'sha ijtimoiy agar telefonlar esdan chiqib qolsa, ishonch telefonlari kimga murojaat qilishni bilmasa, mahalladagi ijtimoiy xodimlarga murojaat qilsa, ularda ish faoliyati inspektor endi inspektorni oldigan borishga qo'rqadi bo'ladi. Ijtimoiy xodim ko'proq yaqinroq. Unga nisbatan kes ochadi va u muammoni ko'rib bilib, qaysidir mutaxassis jalb qilish kerak bo'lsa, psixologlar bo'lsa, psixologlarga yo'naltiradi. Agarda qaysidir davlat organlariga murojaat qilish kerak bo'lsa, davlat organlariga murojaat qiladi. Psixologdan qo'rqib ketish ham singib ketgan sizga ota-onalarda shunaqa holat bo'ladi. Masalan, psixolog o'quvchida qanaqadir xatarni sezdi, u bilan gaplashsa, ertasi kuniga ota-ona keladi, nimaga shuncha o'quvchi turganda meni farzandim bilan ishladingiz, buni aqli joyida-ku degan e'tirozlar ham bo'ladi haqiqatan. Shu uydagi muammoni ko'tarib chiqmasin deb qo'rqadi, chunki bola tilidan aytadi, psixolog bola tiliga kirib, bola bilan gapiradi. Siz gapiring dasturini tomosha qilyapsiz. Ko'rsatuvimizning kelgusi sonida ta'lim rivoji kambag'allar sonini kamaytirishga qanday ta'sir qiladi degan savol atrofida gaplashamiz. Mavzuga doir savol va takliflaringiz bo'lsa, ekrandagi manzilga yuborishingiz mumkin. Toshkent shahrining bir maktabida fuqaro murojaat kelib tushgan Ichki ishlar vazirligi tizimiga. Uni maktabda o'qiyotgan voyaga yetmagan farzandiga nisbatan butun sinf boykot e'lon qilib, bullying uyushtirishgan, ya'ni muloqotni cheklab qo'ygan. Bunga o'z navbatida o'sha maktabning sinf rahbari, pedagog xodimimiz ham qo'shilib, shunaqa juda bir u fuqaroning farzandi psixologik nima deydi, bosim ostida bo'lgan. Ya'ni nima ustoz aytganmi, hech kim bu bilan gaplashmasin deganmi? Shunaqa holatlar aniqlangan. Hamza aka, buyuk yozuvchimiz Tog'ay Murodning ot kishnagan oqshom qissasidagi bir voqea menga qattiq ta'sir qilgan edi. 5-sinfda boshidagi yaralari sabab kal bo'lib qolgan Ziyodulla sinfdoshlarining masxara qilishlari sabab qaytib maktabga qadam qo'ymaydi. Odamlar orasida Ziyodulla kal degan laqab orttiradi. Hatto o'sha laqabga ko'nikib mehr ham qo'yadi. Bizga ba'zan beozor ko'ringan hazillar, turtkilashlar va masxara qilishlar juda og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin. Lekin baribir tan olishimiz kerak, bullingdan hech kim himoyalanmagan, hech qaysi davlatda bu jarayonga nisbatan tamomila to'liq yechim berilmagan. Faqat uning oqibatlarini oldini olish borasida natijalarga har birimiz erishishimiz mumkin. U ham bo'lsa, bolalarning tarbiyasiga befarq bo'lmagan taqdirimizda. Buyuk shoirimiz Abdulla Oripov inson qalbi bilan hazillashmang siz. Unda ona yashar, yashaydi vatan. Uni jon narsa deb o'ylamang hargiz. Hayhot qo'zg'almasin bu qalb daf'atan deb bejiz yozmagan. Atrofdagilaringiz, yaqinlaringizni asrang, ularga e'tiborli bo'ling. Ishonamiz, bir kun kelib hammasi bugungidan ham yaxshi bo'ladi, faqat shu kunlarni tezroq ko'rgimiz keladi. Gapiringda bugunga yetarli. Mehmonlarimizga muhim fikrlari uchun rahmat aytamiz. Sog' bo'ling.